جهاندگی سونگی وزید Vladimir Putin, Eron oliy rahnamosi Oyatulloh Ali Xomanaiydan Hamas yetakchisining o'ldirilishiga nisbatan vazminlik bilan munosabatda bo'lishni, xususan Isroillik tinch aholiga hujum qilmaslikni so'radi, deya xabar beradi Reuters manbalari. Manbalarga ko'ra, tegishli xabarni Xomanaiyga Rossiya xavfsizlik kengashi kotibi Sergey Shoygu yetkazgan. U bir kun avval Eronga borgan edi. Reuters suhbatdoshlarining ta'kidlashicha, yuqori martabali amaldorning tashrifi Moskva Tehronga o'zini o'zi tiyib turish zaruratini bildirishning usullaridan biri bo'lgan. Ukraina qurolli kuchlari mahalliy vaqt bilan ertalab soat 8 dan boshlab 300 nafargacha odam bilan 11 ta tank va 22 ta zirhli texnika ko'magida Rossiyaning Kursk viloyatidagi pozitsiyalarga hujum qildi, deya xabar berdi Rossiya mudofaa vazirligi. Rossiya qurolli kuchlari chegara qo'shinlari bilan birgalikda Ukraina armiyasi harbiylari va texnikasi tomonidan uyushtirayotgan hujumlarni qaytarmoqda, deyiladi vazirlik bayonotida. Zaxiralar to'qnashuv bo'lgan hududga ko'chirilgan. Ukraina qurolli kuchlarining 16 ta zirhli texnikasi, shu jumladan 6 ta tanki yo'q qilindi, deya qo'shimcha qilinadi xabarda. Guvohlar Rossiya qurolli kuchlari aviatsiyasining Kursk viloyatida parvozi aks etgan tasvirlarni joylashtirdi. Ukraina qurolli kuchlari hodisaga izoh bergani yo'q. Isroilni bir hafta kutishi bizning jazo va javobimizning bir qismi, dedi Hizbulloh rahbari Hasan Nasrulloh. Nasrulloh shuningdek Isroil shimolidagi Hayfa shahri aholisini ularga qarshi hujum qilayotgani haqida ogohlantirgan. Moldovada AQSh va Ruminiya bilan hamkorlikda Olov qalqoni 2024 qo'shma harbiy mashg'ulotlari boshlandi. Mashg'ulotlardan ko'zlangan maqsad ishtirokchi davlatlar qo'shinlarining tezkor imkoniyatlarini rivojlantirish va o'zaro hamkorligini oshirishdir. Mashg'ulotlarga milliy armiyamizning harbiy texnik bo'linmalari va artilleriya tizimlari jalb etiladi, deyiladi Moldova mudofaa vazirligi xabarida. Hozirda to'qnashuvlar bo'layotgan Kursk viloyatining Ukraina bilan chegaradosh hududlarida vaziyat keskin emas, dedi Ahmad maxsus bo'linmas qo'mondoni Alaudinov. Uning so'zlariga ko'ra, Rossiya qo'shinlari dushmanga qattiq qarshilik ko'rsatmoqda. Hizbulloh Isroilga raketa va dronlar bilan hujum qildi. Akrey va Hayfada portlashlar eshitildi. Avtomobil va harbiy bazaga to'g'ridan-to'g'ri zarba berilgandan so'ng, Nahariyadagi Isroil harbiy bazasida dron portlashi oqibatida bir necha kishi jarohat oldi. AQSh razvedkasi Isroillik hamkasblariga Isroilga hujum bugun yoki ertaga sodir bo'lishi haqida ogohlantirish yubordi. Isroilning 14-inchi kanali. Saudiya Arabistoni va Iordaniya Eronning Isroilga qarshi bo'lajak javob zarbasida o'z havo hududlaridan foydalanishga ruxsat bermasligini e'lon qildi. Saudiya Arabistoni va Iordaniya o'z havo kengliklarini himoya qilishlarini bildirgan. Tramp Isroilga kechasi Eron tomonidan hujum qilinishini aytdi. Eron bugun tunda Isroilga hujum qiladi deb eshitdim. Ular bugun tunda hujum qilishadi. Men sizga hozir aytyapman, dedi u bloger Adin Rus bilan suhbatda. Agar Isroil yaqinlashib kelayotgan Eron hujum haqida 100% ma'lumot olsa, u oldindan zarba beradi. Idiot Ahronot. Hamas Yahyo Sinvarni marhum Ismoil Xaniyaning o'rniga o'zining siyosiy byurosining yangi rahbari sifatida e'lon qildi.